Assalomu alaykum ahli YouTube, hurmatli obunachilar, mana navbatdagi ishimiz ham yakuniga yetdi. Pechkamiz 1.30lik, hamma yog'ini olib kelib berib, olib kelib, o'rnatib, yoqib berdik mana. Mana uy egalari. Qo'shtepa tumani, Katta Boltagul qishlog'i, Tinchlik mahallasi. Mahallasiga o'rnatdik mana. Mahallasiga o'rnatildi mana. Mana xizmatlar ma'qulmi aka? Ha, ma'qul, zo'r mana. Yonishlari ham gap yo'q. Qotishlari ham yaxshi mana. Tortishi hozir buni ko'rib obunachilarimiz bu priyamoy deb o'ylashi mumkinda, shunga o'zingiz aytsangiz, mo'rilarimiz nima qildik? Mo'rilarni tomgacha pishiq ishlab chiqdi, tomdan aga azbis turbada chiqib ketdi. Mo'ri priyamoymi, zigzagmi? Zigzag, zigzag bo'ldi. Issiq ichkari ushlab qolish uchun. Ana. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, sarlavhada nomerlarni qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana uy egalarining gaplarini eshitdilaring. Vodiy bo'ylab xizmatlar bor. Pechkamiz 1.30lik. 5ga 3.5 xonadan 2ta ekan, shunga 1.30ligini o'rnatib berdik. Mana ustun tortishlari ham ajoyib chiroyli. Ko'rishinglar mumkin. Aynak beynak kerak emas bunga. Ochib qo'ysalaring tutun hech tashqariga chiqmaydi. Bemalol totaveradi. Bu old tarafi, hozir orqa tarafini ko'rsatamiz. Mana orqa tarafi. Orqa tarafida turba bo'lmaydi. Shunday. Uydagi sement qumini beradi. Bir dona azbest turba beradi, qolgan ham yo'qini borib o'rnatib yoqib beramiz. Deb morisiga pishgan g'ishi bo'lsa, pishgan g'ishini urib beramiz, bo'lmasa o'zidan chiqqan g'ishni urib beramiz tepasiga, morisiga. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.